شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. محترم أكلر برادرلر الله سبحانه وتعالى يا حمد صنالر پیغمبر صلى الله عليه وسلم يا صلوات و سلاملر برسن. بگن من سلرگه وعده خلیانمز قرآن نه تدبر قلش رمضان نه قرآن تأملات لر بلن اتکیزش حق دیگه صحبت مز نباش لیمز الله تعالى اشبو صحبت لر مز نه پیدا لی خلیان برسن. قرآن تدبر حق ده یه بلش مز دب اتیک تدبر دیگه سوز نمه معنا تدبر تدبر ma'nosi, ya'ni va xususan ma'na tadabburil Qur'on, Qur'onni tadabbur qilishning ma'nosi huwa an ta'lama annaka mukhatabun bi kalamillahi ta'ala. Ya'ni siz o'zingizni Alloh taoloning xitobi bilan muxotob ekanligingizni bilmoqligingiz. U degani, ya'ni Alloh menga xitob qilyapti. Alloh menga gapiryapti. Alloh meni bir narsaga chaqiryapti deb turib, ana o'sha narsaga, Alloh gapirayotgan narsaga fatusghilahu bi udhuni qalbik. Qalbingiz quloqi bilan qulos solmoqingiz va tataammalhu bi ayni fuadika, qalb ko'zingiz bilan uni taammul qilmoqingiz deb ta'rif berishgan ekan. Demak, Qur'on tadabbur qilishlik deganda quloqni o'zi bilan emas, balki qalbning qulog'i bilan o'qiganda, ko'zni o'zi bilan emas, balki qalbning ko'zi bilan tushunishlikni tadabbur deb aytilar ekan. Va shunda Alloh taoloning buyruqlari va qaytariqlari sizni axloqingizda namoyon bo'ladi deb aytishgan ekan. Demak, tadabburni ma'nosini tushundinglar. Mana masalan bunga bitta misol Sa'd ibn Hisham ibn Omirdan rivoyat qilinadi. U kishi aytadilar: "Ataytu Aishata, Oisha roziyallohu anhoning oldilariga keldim. Faqultu ya ummal mu'minin, va dedim: "Ey ummul mu'minin, mu'minlarning onasi, akhbirini bi xuluqi Rasulillahi sallallohu alayhi vasallam. Menga Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning xuluqini xabarini ber." Ya'ni u zotning xulqi qanday edilar, qanday bo'lganlar deganda, qolat kana xuluquhul Qur'an, u zotning xulqi Qur'on edi. Ama takraul Qur'an, Qur'onni o'qimaysizmi? Qawlallohi azza va jall, Alloh azza va jallaning so'zini o'qimaysizmi? Va innaka la'ala xuluqin azim, albatta siz ulug' xulq ustidasiz deb aytadi deydi. Ya'ni buning ma'nosi payg'ambar sollallohu alayhi va sallam Qur'onda u zotga qanday xitob qilingan bo'lsa, Alloh taolo qanday so'z aytgan bo'lsa, albatta ana o'sha narsani u zotda ko'rishligimiz mana bu u zotni tadabburiga dalolat qiladi. Va qol ibn al-Qayyim rahimahulloh va amma ta'ammulu fil Qur'an, ibn Qayyim rahmatullohi alayhi aytadilar: Qur'ondagi ta'ammul fa huwa tahdiqu naziril qalbi ila ma'anihi, qalbni qarashligi uni ma'nolariga tikilishligidir. Ya'ni u degani qalbni qarashi Qur'onning ma'nolariga tikilishligidir deb aytgan ekanlar. Va jam'ul fikri ala tadabburihi va ta'qulihi, va fikrni uni tadabbur qilishga va uni anglashga jamlashlik. Va huval maqsudu bi inzalihi, o'zi Qur'onni nozil qilishlikdagi maqsad ham mana shudur. La mujarradu tilovatihi bila fahmin va la tadabburin, shunchaki tilovatini o'zi emas, Qur'onni nozil qilishlikdan maqsad fahmsiz, tushunishliksiz va tadabbur qilishliksiz quruq o'zini tushirib qo'yishlik emas maqsad. Qolallohu ta'ala, Alloh taolo aytadi: Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi va liyatazakkara ulul albab. Bu kitob biz uni sizga nozil qilgan, ey Muhammad alayhisalom, biz sizga uni nozil qilgan ushbu kitob muborakdir. Ya'ni hamma narsada u baraka beradi. Liyadabbaru ayatihi, nima uchun nozil qildik uni? Mana arab tilida li ta'lil uchun keladi, sababini bayon qilishlik uchun. Liyadabbaru ayatihi, uning oyatlarini tadabbur qilishliklari uchun. Va liyatazakkara ulul albab, aql egalari uni undan pand nasihat olishliklari uchun deydi. Bu Qur'onni tadabbur qilishlikka chorlagan birinchi oyat. Bu oyat Qur'ondan mana Sod surasida 29-chi oyatida zikr qilingan ekan. Yana bir Qur'onni tadabburiga chaqirguvchi oyat qolallohu ta'ala, Alloh taolo dedi: Afala
يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها. Bu sura Muhammed surasida yana bir nomi Qital. Urush degan nomi ham bor. Fath surasidan avvalgi sura. Bilasizlar, Muhammed surasidan 24-oyatda zikr qilingan ekan ushbu oyat. Ma'nosi ular Qur'onni tadabbur qilmaydilarmi? Yoki ularni qalblarida uning qulflari bormi? Ya'ni oyatlarni tushunishlikka olib boradigan yo'llar, eshiklar yopiqmi? Qulflanib qolganmi? Nega Qur'onni tadabbur qilmaydilar degan oyat. Va yana bir oyat bu Mu'minun surasida 68-oyat. Alloh taolo aytadi: "Afalam yaddabbarul qaul?" Ular so'zni, ya'ni Allohning so'zini tadabbur qilmaydilarmi? Va yana bir oyatda Alloh taolo shunday marhamat qiladi. Bu oyat Zuhruf surasi 3-oyat. Inna ja'alnahu Qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun. Albatta bu payg'ambar alayhisolamning qavmiga, ana o'sha paytdagi sahobalar va Makka va Madinaning ahliga qaragan xitob, albatta biz uni arabiy Qur'on qildik. Ehtimol sizlar aql yuritasizlar degan ma'no maqsadda. Endi Qur'onni tadabbur qilishlik uchun uni o'zini o'qishlik kifoya qilmaydi. Yoki bo'lmasam arab tilini bilishlik ham kifoya qilmaydi. Albatta tadabbur qilishlik uchun ma'nolarida fikr yuritib, Ibn Qoyyim rahmatulloh alayh aytganlaridek, jam'ul fikr, fikrni jamlab uni tadabbur qilishlikka va uni tushunishlikka, fikrni jamlashlik albatta lozim. Agarda arab tilini bilishlik kifoya qiladi deb aytadigan bo'lsak, qanchadan-qancha minglagan arablar bor, Qur'onni tadabbur qilisha olmaydi. Tushunishadi, eshitishadi. Mana men o'zim 2008-yil Arabistonga yangi borganimizda, Ramazonda borganmiz, bir misrlik arabni ko'rib qolib, yangi o'sha arab tilini o'rganganmiz mana hallo domlamizda. Alloh domlamizni umrlarini uzoq qilgan bo'lsin, ilmlarini yanada manfaatli qilsin. Endi borib arab tilini bilamanmi? Ilk oldimdan chiqqan arab bilan gaplashgim keladi. Ramazonda e'tikofda o'tiribmiz Makkada. Oldimda bir misrlik 50likni atrofidagi bir kishi o'tiribdi. Har ikki kishi bilan bordimda suhbatlashgim kelib, haligi odamdan Qur'onni ochib o'qiyotganligini ko'rib, hozir siz mana shu Qur'onni oyatlarini tushunyapsiz-da desam, haligi odam ham ha dedi. Men masalan aytdim unga, men ajamman, o'zbekman, falon yurtdan keldim. Sizlarga mazza Qur'onni xohlagan joylardan xohlagandek o'qib, tushunib, o'zingizlar tilinglar bo'lgani uchun mazza qilasizlar. Katta ne'matdasizlar desam, haligi odam yana ham o'zini boshqacha his qilib ketdi. His qildi-da, o'tirib Qur'onni ochib, ha dedi, men tushunaman dedi. Har bir oyatlarini tushunaman deb turib, qandaydir haligi odamda ana o'sha paytda xushu paydo bo'ldi. Men aytamanki, balki undan avval haligi odam bunga befarq bo'lgan bo'lishligi mumkin. O'zi turgan ne'matni his qilmagan bo'lishligi mumkin. Qur'on tili unda borligini, payg'ambar alayhisalom tili unda borligini, Alloh taolo so'zlagan til unda borligini, jannat ahlini tili unda borligini, balkim u odam ana undan oldin his qilmagan bo'lishligi mumkin. Ana o'sha paytda men aytganimdan avval u qadar bir ta'sirli bo'lmagan bo'lishligi mumkin. Shuning uchun aytamizda, aytyapmizki, Qur'onni tushunish uchun, tadabbur qilishlik uchun tilni o'zi kifoya qilmaydi. Albatta fikrni jamlash lozim. Albatta bu narsaga e'tibor berish lozim. Hozirgi kunda mana arab tilini bilmaydiganlar uchun ham Alovuddin domlaning tarjimasi bor. Yildan yilga tarjimani ustida qattiq ishlashdi. Va xususan oxirgi tarjimalari salaf solihlarning aqidasiga munosib holatda chiqyapti. E'tiqod jihatdan ham. Demak, Qur'onni ochib, bo'lib ham 5-6 ta inson jamlanib, tadabbur qilib, Baqara surasini avvalidan o'qishlik bu nihoyatda katta foyda beradi. Buni har biri insonni iymonini ziyoda bo'lishligiga va alohida jamlanib birgalikda o'qiladigan bo'lsa, agarda birimiz tushunmaganda boshqamiz tushunamiz. O'chirtdan agarda o'qilinadigan bo'lsa, bu juda ham katta foyda beradi. Hasan Basriy rahmatulloh alayh tobeinlardan shunday degan ekanlar: Nazalal Qur'an liyutadabbara va yu'mala bihi fattakhizu tilawatahu amalan. Qur'on nozil bo'ldi. Nima uchun? Liyutadabbar, tadabbur qilinishligi uchun va unga amal qilinishligi uchun nozil bo'ldi. Fattakhizu tilawatahu amalan. Qaraylar, uni tilovat qilinglar deb qo'ymayapti. Balki shunday bir iborani ishlatyaptiki, uning tilovatini amal qilib ushlangiz. U degani shunchaki tilovat qilmanglar, tilovatni amal qilingiz. U degani tilovatni qilayotgan paytda tushuningiz, fahmlangiz va shuni keyin amal qilingiz deb aytyapti. U ulug' so'z. Qur'on tadabbur qilinishlik uchun nozil bo'ldi va amal qilinishlik uchun nozil bo'ldi. Uning tilovatini amal qilib ushlangiz deb aytgan ekanlar. Va mana shu tadabbur qilishlikka va xatm qilishlikka targ'ib qiladigan salaf solihlarimizdan bir naqllar ham bor. Va an Abil Husayn ibn Hubaysh va zakara Abul Abbas ibn Ato fa qala kana lahu fi kulli yawmin khatmatun va fi shahri Ramadana fi kulli yawmin va laylatin thalathu khatamatin va ba'daha baqiya fi khatmatin yastanbitu muwaddi'a al-Qur'an bi 10 sanatin fa mata qabla an yakhtima.
Abul Husayn ibn Hubayshdan rivoyat qilinadi. Abul Abbos ibn Atoni zikr qiladi, eslab qoldi va dedi: "U zot har kuni Qur'onni xatm qilar edi va Ramazon oyida esa bir kun va kechada, ya'ni bir kunda 3 marotaba xatm qilar edi." Va qaranglar, bu shunchaki xatm esa, shunchaki o'qishligi, tadabbursiz. Endi tadabburi bilan o'qishligini aytadi. Va baqiya fi xatmatin, va bir xatmi Qur'oni qolib ketgan deyapdi. To'liq bo'lmay qolgan. Qanaqa xatmi Qur'onida u? Umri mobaynida tugata olmagan bir xatmi Qur'oni bor edi. Go'yoki Qur'on bilan xayrlashuvchi kishi sifatida o'qirdi. Istinbotlar chiqarib, ma'nolarini tushunib, undan ahkomlar, fiqhlarni o'rganib, bir qancha 10 yil go'yoki Qur'on bilan xayrlashguvchi sifatida xatm qilib o'qidi. Fama taqobla an yahtimaha, uni xatm qilishlikdan avval, xatm qila olmasdan, tugata olmasdan vafot ettilar deydi. Va Abul Abbos ibn Atoni o'zlarini ham shu ma'noda aytgan gaplari bor ekan. Men Qur'onni kuniga bir marta xatm qilardim, Ramazonda esa 2-3 marotaba xatm qilar edim va meni bir xatmim bor, uni 14 yildan beri hali yarmiga yeta olmadim. Ya'ni u degani yuridul fahma deydilar. Men ha undan fahm qilib, tadabbur bilan tushunib o'qishligimni tugata olmagan xatmim ham bor deb aytgan ekanlar. Buni Ibn Javziy rahmatullohi alayh Sifatus Safva, ulug' zotlarni tanlangan zotlarning sifati nomli kitobida zikr qilgan ekanlar. Endi Qur'onni tadabbur qilishlikning foydalari haqida gaplashamiz. Qur'onni tadabbur qilishlikning bir qancha foydalari bor. Eslab qolasizlar. Birinchi foydasi fahmu murodillahi ta'ala min al-ayat. Qur'onni tadabbur qilishlikdagi ilk maqsad Alloh taoloni murodini, maqsadini tushunishlik, anglay olishlik. Min fawaidi tadabburil Qur'an al-fahmu anillahi ta'ala wa huwa maqsadun azimun min maqasidil Qur'an kama qala ta'ala. Qur'onni tadabbur qilishlikning foydalari bor. U foydalardan biri Alloh taoloni maqsadini fahmlashlik va bu Qur'onni maqsadlaridan eng buyuk maqsaddir. Qur'onni nozil bo'lishlikdagi maqsadlardan eng buyuk maqsad Qur'onni tushunishligimiz. Qanday ham Alloh taolo aytganidek, qul huval qodiru ala an yab'atha alaykum azaban min fawqikum aw min tahti arjulikum aw yalbisakum shi'a wa yudhiqa ba'dakum ba'sa ba'd. Unzur kayfa nusarrifu al-ayati la'allahum yafqahun. Ayting, ey Muhammad alayhisalom, Alloh sizlarga ustingizdan yo oyoqlaringiz ostidan azob yuborishiga yoki sizlarni guruh-guruh qilib aralashtirib, qorashtirib, ya'ni bir-biriga dushman to'dalarga aylantirib yuborib, ayrimlaringizning zararini tottirib qo'yishiga qodir bo'lgan zotdir. Qarang, anglab yetarmikanlar deb oyatlarimizni qanday bayon qilmoqdamiz. Olovdin tomonidan tarjimasini o'qidim, ya'ni mana o'zimiz tarjima qilamiz. Ayting ey Muhammad alayhisalom, u zot qodirdir sizlarga azob yuborishlikka. Ustingizdan, ya'ni yuqoridan ham sizlarga azob yuborishga qodirdir. Yoki oyoqlaringiz ostidan ham azob yuborib qo'yishlikka qodir, yoki bir-birlaringizga qorashtirib, o'zaro dushmanlarga sizlarni aylantirib yuborishlikka ham qodirdir va bir-birlaringizga bir-birlaringizni azobini tottirib qo'y ishlikka uzot qodirdir. Qarang, biz qanday oyatlarni sizlarga keltiryapmiz. Ya'ni bu oyatlarni qanday sizlarga keltiryapmiz? Nima uchun keltiryapti? La'allahum yafqahun. Shoyat ular fahmlasalar, shoyat ular tushunsalar, Alloh bekardan bekar azoblarni yubormayapti. Alloh taolo bekardan bekar bizlarga muhlat bermayapti, deb turib ular ta'ammul qilsalar, tadabbur qilsalar deb biz bu oyatlarni sizlarga keltiryapmiz, dedi. Ibn Kasir rahimahulloh aytgan ekanlar, ushbu oyat haqida ay nubayyinuha va nuwaddihuha va nuqirruha la'allahum yafqahun. Biz buni bayon qilyapmiz, biz buni sizlarga ravshanlashtirib beryapmiz Qur'onni, uni sizlarga aniq tiniq qilib aytyapmizki, shoyat sizlar fahmlasanglar, shoyat sizlar tadabbur qilsanglar, Alloh sizlarga hujjatni qoyim qilib qo'yapti deb aytgan ekanlar. Va yana Qur'onni tadabbur qilishlik, fahmlashlik borasida salaf solihlardan bir ajoyib bir qissalar ham bor. Mana Ibn Abbos roziyallohu anhuning qissasini bilasizlar. U zot sahobalarning ichida kattalari bilan, shayxlari bilan birga o'tirar edi. Ya'ni shayxlarning majlisi bo'ladi. Kattalarni o'zlarini ummat g'amida musulmonlar qil, yana nima qilsa nusratga erishadi, nima qilsa musulmonlar fathlarga erishadi. Mana shu narsalarni gaplashib o'tiradigan sahobalarni kattalarining yig'inlari bo'ladi. Umar ibn Xattobni xalifaligi davrida. Tabiiyki, bu majlisda yoshlar qatnashmaydi. Yoshlardan faqat bitta kishi qatnashar ekan. U kim?
Abdulloh ibn Abbos. Bu nimaga dalolat qiladi? Ya'ni Qur'onni kim yaxshiroq o'rgangan bo'lsa, Qur'onni kim yaxshiroq tadabbur qilayotgan bo'lsa, u insonning martabasi dunyoda ham, oxiratda ham yuksak bo'lishligiga bu dalolat qiladi. Ibn Abbos sahobalarning ichida yosh sahobalardan. O'zini yoshidagi sahobalarni hisoblab agarda zikr qiladigan bo'lsangiz, bir qancha sahobalar, o'nlab, yuzlab sahobalar bor. U zotning yoshini atrofiga, balki u zotdan biroz kattaroq bo'lgan sahobalar bor. Lekin mana shu sahobalar Umar ibn Xattob va Sa'd ibn Abu Waqqos, Usmon ibn Affon, Ali ibn Abu Talib va boshqa ko'plab katta yoshi ulug' sahobalarni davrasida o'tira olmaydi. Faqatgina yosh sahobalardan bitta sahoba o'tiradi. U zot Abdulloh ibn Abbos roziyallohu anhu. Tabiiyki, inson, sahobalar ham inson, ularda ham qandaydir bir kuyukishlik, hasad qilishlik paydo bo'ladi. Umar ibn Xattobga kelib turib, ba'zilari aytishadi: "Ey Amirul Mu'minin, ey Amirul Mu'minin, nimaga siz faqat mana shu Abbosni oldingizga olib kelib o'tirasiz? Valana abna'un mithluh. Ha, bizni ham unga o'xshagan farzandlarimiz bor-ku", deb aytishar ekan. Faqala Umar: "Innahu mimman qad alimtum. Axir sizlar buni kim ekanligini, kimlardan ekanligini bilasizlar-ku", dedi. Ya'ni payg'ambarimizni urug'i ekanligi, payg'ambarimizni amakivachchasi ekanligini aytmayapti bu yerda Umar ibn Xattob roziyallohu anhu. Bu yerda Abbosni otasini bir puldor ekanligi va nasabi ulug' inson ekanligini ham aytmayapti. Bu yerda Umar ibn Xattob roziyallohu anhu buni kimlardan ekanligini bilasizlar-ku deb turib, ya'ni buni Qur'onni ahlidan, ilm ahlidan ekanini bilasizlar-ku, dedi-da qola da'ahum zata yawmin wa da'ani ma'ahum. Ibn Abbos o'zlari aytib beradilar. Kunlarning birida Umar ibn Xattob ularni ham chaqirdi va meni ham chaqirdi. Men ana o'sha paytda bilardim, meni bekardan bekar chaqirmayapti, biron bir maqsad uchun chaqirayotganligini men sezdim, dedilar. Ya'ni nihoyatda ziyri sahoba ekanligiga dalolat qiladi. Qala wa ma ru'ituhu da'ani yawma idhin illa li yuriyahum minni. Mendagi bir narsani, ilmni ularga ko'rsatib qo'yishlik maqsadida meni chaqirayotganligini men sezdim. Faqala ma taquluna fi إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. Umar ibn Xattob qolgan sahobalarga qarab turib, mana bu sura haqida, agarda Allohning nusrati, yordami kelsa va fath kelsa va odamlarni Allohning diniga to'da-to'da bo'lib kirayotganliklarini ko'rsangiz degan oyatlar haqida nima deb aytasizlar, dedilar. Hattoyki hatta xatamas surata, surani oxirigacha tilovat qildilar, deydi. Faqala ba'dhum, birlari turdida aytdi: أمرنا أن نحمد الله ونستغفره إذا نصرنا وفتح علينا. Birlar aytdiki, bizni Alloh taolo buyuryapti, buyurlayapmiz Allohga hamd aytishligimizga, Allohga istig'for aytishligimizga, agarda bizga nusrat kelsa, fath kelsa, dedi. Va qala ba'dhum la adri, ba'zilari esa bilmaymiz deydi. Avlam yakul ba'dhum shay'an, yoki bo'lmasam ba'zilari umuman hech narsa deb aytishmadi. Fa qala li, shunda menga aytdilar: "Ya ibn Abbas, ey ibn Abbos, akazaka taqul, sen ham xuddi shunday deb aytasanmi?" Qultu la. Qala fama taqul, men aytdim: "Yo, unday deb aytmayman", men dedim. "Nima deb aytasan?" deb so'radilar. Qultu huwa ajalu rasulillahi sallallohu alayhi va sallam a'lamahu Allahu lahu. Bu rasulullohning ajali, Alloh taolo u zotning ajali kelganligini u zotga bildiryapti. Iza jaa nasrullohi wal fathu fathu Makka, Allohning nusrati kelsa, dedi va fathni zikr qildi. Fath bu Makkaning fathi, Makkaning fathiga ishora qilyapti. Fadaka alamatu ajalik, bu sizning ajalingizni alomatidir. Bilasizlar, Makka fath bo'lganidan so'ng qolgan arab jazirasida, qolgan arab o'lkalarida hech qanaqa shak shubha qolmaydi payg'ambarimizning haq payg'ambar ekanligiga. Chunki ularda bir shubha yotardi: agar bu payg'ambar bo'lsa, nega Makkadan chiqarilib ketdi? Nega bu, agar haqiqiy payg'ambar bo'lsa, Allohning bayti buni izmida emas, buni ixtiyorida emas, nega Makka va Ka'ba Makka mushriklarining qo'lida hali ham, degan shubha yotardi. Makka fath qilinib, Ka'bani kalatlari payg'ambarimizga topshirilib, hech qanday qon to'kilishliksiz osongina Makkani olganlarida qolgan arab olamida hech qanday shak shubha qolmaydi payg'ambarimizning haq payg'ambarligi ekanligida va jangu jadalsiz to'da bo'lib dinga kirishni boshlashadi. Ibn Abbos mana shuni tafsir qilib, bu fathdan murod Makkani fathi, bu sizni, ey Muhammad alayhissalom, ajalingizni alomatidir, deb Alloh taolo payg'ambariga bildiryapti. Endi mana shundan keyin ajalingiz oz qolgan ekan, vaqtingiz oz qolgan ekan, Parvardigoringizni maqting, unga undan mag'firat so'rang, u tavbalarni qabul qilguvchi bo'lgan zotdir, deb Ibn Abbos tafsir qilgan ekan. Qala Umar, shunda Umar roziyallohu anhu: "Ma a'lamu minha illa ma ta'lam." Ey Ibn Abbos, men ham bu oyatlardan faqat sen tushungan, sen bilgan narsalarnigina bilaman, deb aytgan ekan.
Endi tabiiyki qolganlarni yanada kuyukishligi ziyoda bo'ladi, lekin albatta sahobalar ular nihoyatda sodiq zotlar bo'lganligidan tan berishadi, taslim bo'lishadi. Qaytib bunday gaplarni gapirmay qo'yishadi. Shuning uchun ham Ibn Abbos roziyallohu anhu Qur'onni yaxshi tushunganligidan turjumanul Qur'on, Qur'onni tarjimoni yoki bo'lmasam habrul umma, bu ummatning olimi degan nomni olganlar. Ushbu hozirgi sizlarning e'tiboringizga havola qilingan rivoyatimiz Imom Buxoriyning rivoyati. Kitobul Mag'ozi sahih to'plamlarida G'azotlar nomli kitobda rivoyat qilgan ekanlar. Ibn Qoyyim rahmatullohi alayh tadabbur haqida shunday bayt aytgan ekanlar Nuniyasida: "Fatadabbaril Qur'ana in rumtal huda fal ilmu tahta tadabburil Qur'ani." Qur'onni tadabbur qiling. Agarda hidoyatni maqsad qilayotgan bo'lsangiz, agar hidoyatni xohlayotgan bo'lsangiz, siz Qur'onni tadabbur qiling. Fal ilmu zero ilm tahta tadabburil Qur'ani. Qur'onni tadabbur qilishlikning ostidadir. Agar ilm xohlayotgan bo'lsangiz, bu ilm tadabbur qilsangiz shunda sizga namoyon bo'ladi, shunda chiqib keladi deb aytgan ekanlar. Shuning uchun ham bu zotning ustozlari Shayxul Islom Ibn Taymiya rahmatullohi alayh u zot haqida rivoyatlar keladi. Umrini oxirida, shu umri oz qolgan paytlarida qamalishidan avval Qur'onga ko'p vaqt xashlamaganligiga juda ham ko'p atteng qiladi. Chunki bu Qur'on shunaqangi bir ilmki, shunaqangi bir kitobki, buni qancha o'qiganingiz sari, buni qancha tadabbur qilganingiz sari yangi ilmlar chiqib keladi. Va inson nihoyatda katta bir ne'matdan mahrum ekanligini his qilib, yanada kirib boradi. Shuning uchun Ibn Taymiya rahmatullohi alayh qattiq afsus nadomat qilganlaridan nihoyatda eski masjidlarga borar ekan. Odamlar kam kiradigan yoki bo'lmasam odamlar bormay qo'ygan eski masjidlarga kirib Allohga yolvorib, xoksor bo'lib, nihoyatda changli, tuproqli joylarga peshonasini qo'yib, yig'lab so'rar ekan: "Ey Alloh, Qur'onni yanada tushunishlikni bergin. Ya mufahhima Sulaymon, fahhimni. Ya muallima Davud, allimni. Ey Davudga ta'lim bergan zot, menga ham ta'lim bergin. Ey Sulaymonga tushuntirgan zot, meni yanada tushuntirgin", deb tinmay yig'lab duo qilardi ekan. Nimaga desa, u zot Qur'onni tadabburidagi ma'nolarni, ne'matlarni, lazzatlarini his qilgan paytda qattiq afsus nadomat qilib qolgan ekan. Va yana Qur'onni tadabbur qilishligidagi aytiladigan gaplardan biri, mana shu birinchi Qur'onni foydalaridan biri, birinchisi Qur'onni tadabburidan maqsad uni tushunishlik deb aytdik. Bu mana shu foydasi. Va mana shu so'zni ortida ulamolardan biri aytadi: "Dunyoda insonga berilgan eng katta jazo, dunyodagi insonga beriladigan eng qattiq jazo bu Alloh taolo uni Qur'onni tushunishlikdan, kitobini tushunishlikdan burib yuborishligidir." Ya'ni Qur'onni hamma ham o'qishni bilishi mumkin. Qur'on o'qiydiganlar ko'p bo'lishligi mumkin, lekin uni tadabbur qilishlik ne'matini Alloh ba'zida insonlarni qandaydir bir gunohlari sababli ularni bundan burib yuborar ekan. Ibn Uyayna rahmatullohi alayhi aytgan ekanlar, Alloh taolaning ushbu so'zi haqida: "Sa'asrifu an ayatiyallazina yatakabbaruna fil ardi bighayril haqq." Tezda mening oyatlarimdan kibr qilyapgan, yerda nohaq kibr qilyapganlarni o'zimni oyatlarimdan, so'zlarimdan burib yuboraman deb aytgan ekan. Ya'ni ularni anglab yetmaydigan, tushunmaydigan qilib qo'yaman deb aytar ekan. Ishonmasangiz, bir sanab ko'ringlar. Dindan yiroq, din haqida, shariat ahkomlari haqida, shariat buyruqlari haqida so'z ochilganda g'ash keladigan oqsoqollar bo'lsin, yoki bo'lmasam biron bir katta zenglar bo'lsin, shularni Qur'on oyat lari haqida bir so'z suhbat qilib ko'rsangiz, nihoyatda bir bo'lmasam o'zini aqlli his qiladi. Mana hozir munofiqlar haqida gaplashamiz. O'zini aqlli his qilishi mumkin. O'zini tengi yo'q insonman deb bilishligi mumkin. Biroqga gap bermasligi mumkin. Lekin Qur'on oyatlari haqida so'rasangiz, tushunmayotganligini ko'rasiz. Bu jazo ekanligini tushunamiz. Mana oyatda Alloh taolay aytdi: "Yerda nohaq kibr qilayotgan kimsalarni tezda o'z oyatlarimdan men ularni burib yuboraman." Ibn Uyayna aytgan ekanlar: "Qol anza'u anhum fahmal Qur'an fa'asrifuhum an ayati." Ya'ni ulardan Qur'onni tushunishlikdan ularni burib yuboraman va ularni o'z oyatlarimdan burib yuboraman deb aytgan ekanlar. Ushbu Ibn Uyaynani rivoyati Abu Shayx al-Asbahoniy va Asbahoniy rivoyat qilgan ekanlar. Demak, odamlarni eng tentayrog'i, eng fahmsizrog'i bular munofiqlar ekanligini topamiz deydilar. Li'annahum ab'adun nasi anil Qur'an va an tadabburihi. Bu Ibn Uyaynani so'zlari emas, bu olimlardan birining so'zi. Munofiqlar odamlarni Qur'ondan eng uzog'i va uni tadabbur qilishdan eng uzoq kimsalar bular munofiqlardir va odamlarni eng tentayrog'i ham, eng fahmi kaltasi ham bu munofiqlardir. Lekin munofiqlar o'zini aqlliman deb biladi. O'zini hammani laqalatib yuboraman, hammani aldab yuboraman deb o'ylaydi. Lekin nima ish qilmasin, Alloh taolo ularni sharmanda qilib qo'yadi. Har qanday hiyla nayranglarini Alloh taolo bildirib qo'yadi. Chunki ular mana tentay insonlar.
o'zlarini garchi aqlliman deb bilsa ham, ular Qur'onni tadabburdan yiroq insonlar. Allohning kalomini o'qisa, eshitsa, uni fahmidan yiroq kimsalardir. Qolallohu ta'ala anil munafiqin. Alloh taolo munofiqlar haqida aytadi. Va minhum may yastami'u ilayk. Ey Muhammad alayhisalom, ulardan munofiqlardan sizga quloq soladiganlari bo'ladi. Buni eshitib o'tiradi payg'ambarimizni. Masalan, ana o'sha munofiqlarning kattasi Abdulloh ibn Ubay ibn Salul hammani ichida Rasulullohga paxta qo'yib, Rasululloh kelyapti, yo'lda ochib qo'yinglar, o'tkizib yuboringlar Rasulullohni. Nihoyatda paxta qo'yadigan, Rasululloh gapiryapsa o'zini bir tushunayotgandaqa, bir butun vujudi bilan eshitib turadigan inson bo'lar edi. Ulardan sizga quloq soladiganlari bo'ladi ey Muhammad alayhisalom. Hatto iza xoroju min indik, qachonki ular sizni huzuringizdan chiqsalar, qolu aytadilar lillazina utul ilm, ilm berilgan zotlarga qarab, ya'ni sahobalarning ichidan ilmliroqlariga qarab, maza qala anifa, hozir nima dedi, hozir Muhammad nima dedi, ya'ni eshitishdi o'zi ichkarida, payg'ambarimizga tushgan oyatlarni payg'ambarimiz tilovat qilib berdi, sahobalarning eng soddalari ham tushundi, lekin munofiqlar tushunmaydi. Shuning uchun ilm berilgan sahobalarga qarab turib, maza qala anifa, hozir nima dedi, tushunishmayapti. Maza qala anifa ulaikal lazina taba'allohu ala qulubihim wattaba'u ahvaahum. Bular ey Muhammad alayhisalom, Alloh ularni qalblariga muhr bosib qo'ygan kimsalardir va o'z havoi nafslariga ergashgan kimsalardir deb aytadi. Bugungi mavzuyimiz mana shu joyga yetib turadi. Birinchi foyda bilan kifoyalanib turamiz. Inshaalloh ertadan yana Qur'onni qolgan tadabbur qilishdagi manfaatlar, foydalar haqida gaplashamiz. Ikkinchi foydasi inshaalloh tahqiqul xoshiyati minallohi ta'ala. Qur'onni tadabbur qilishlikdan kelib chiqadigan ikkinchi foyda inson Allohdan qo'rqadigan bo'lib qoladi. Allohdan qo'rqishlikni amalga oshiradi. Inshaalloh mana shu foyda haqida oyat va hadislar va asarlar bilan inshaalloh birin-ketin tanishib chiqamiz. Alloh subhanahu va taolo bu Ramazonni barchamizga barakotli oy qilsin, Qur'onni tadabbur qiladigan, Qur'on bilan yashaydigan qilib qo'ysin. Va sizlarga tavsiyamiz, mana darsimizdan keyin albatta kitobni tarjimasini ochinglar. Xususan mana Aloviddin tarjimasini ochib, har bir surani qancha oyatdan iborat, bu surada nimalar haqida gap ketadi, iloji bo'lsa shularni har biriga qiziqinglar. Ilojini qilsanglar, mana hozirgi kunda telefon ham insonni bir ilmini saqlab qolishlikka bir vosita bo'lib qoldi. Ilgarigi salaf solihlarimiz, tobeinlar ilmni yozib saqlab qo'ygan bo'lsa, mana biz hozirgi kunda telefonga saqlab qo'ysak bo'ladigan bir imkoniyatlar turibdi. Shunga Fotiha surasi masalan, Fotiha surasi nechta oyatdan iborat? Aloviddin domladagi mana shu ilmni olib olsak ham avvaliga boshlanishiga katta foyda bo'ladi. Baqa Fotiha surasi nechta oyat? Bunda nimalar haqida gap ketadi? Qachon tushgan va qanday sura? Makkiymi, Madaniymi? Makkada nozil bo'lganmi, Madinada nozil bo'lganmi? Fotihani qo'lingizdan kelganicha baholi qudrat izlanib bo'lganingizdan keyin Baqara surasiga o'tinglar. So'ngra Oli Imron surasiga. Mana shu tariqa hayotni kechiraylik. Nafaqat Ramazonda, Ramazondan keyin ham. Ishonaveringlar, shunaqangi bir foydalar, shunaqangi bir ma'nolar, shunday bir ilmlar kelib chiqadiki, gapirganingizda hikmatni gapiradigan bo'lib qolasiz. Shuning uchun ham Tavrotda bizni ummatni maqtagan paytda Alloh taolo uni u payg'ambarni, Ahmadni, ummati ularni og'ziga, tiliga men o'zimni so'zlarimni solib qo'yaman degan. Gapirishsa meni gapimni gapirishadi. Bu nimadan desa, Qur'on o'qishligimiz, Qur'onni yetkazishligimiz, Qur'onni tushunishligimiz. Qancha inson Qur'onni tadabbur qilsa, shuncha tushunishligi ziyoda bo'ladi. Umrida oldin kelmagan ma'nolar kelishni boshlaydi. U bu joyda gapiradigan bo'lsa ham Alloh taolo hikmatni joylab qo'yadi. Chunki Alloh taolaning kalomi Qur'on shunaqangi muborak, barakali insonni dilini, qalbini nurga to'ldiradigan, ma'rifatga to'ldiradigan kitob.